Bir yil avval xuddi shunaqa bir holat bo'lganida qirg'izistonlik bir shoir ukamiz bor, Avaz Akbar degan. Shu kishi bir she'r yozib jo'natganda o'sha paytda, bundan bir yil oldin. O'shanda shu she'rni ko'rib o'sha g'iybatchilarga, ayniqsa hozir erkaklar g'iybatchi bo'lib ketdi-yu. Shu g'iybatchi erkaklarga, o'zi umuman hasadchilarga, borni ko'ra olmaydigan odamlarga atab yozilgan shu she'rni qo'shib qilib qo'ygan edim. Bilan o'sha hozirgi kundagi berkinib olib profilga berkinib o'zingiz yoningizga kelib gapira olmasdan xohlagancha so'kinib yomon gaplarni yozadigan o'sha hasadchilar, g'iybatchilarga juda mos qo'shiq bo'lgan u. Buni bu nafaqat bizga, bizni tilimizdan, balki har bitta qo'lidan ish keladigan odamni tilidan aytilgan deb qabul qilasiz. Yaxshi kunlar ko'p bo'lsin. Sog' salomat bo'linglar. To'ylarda uchrashguncha. Sher bo'la olmaydi bo'ri uvullar. Sherni bolasi asli shervachcha bo'lar. Man sandan ochig'i qilaman hazar. Sherlik davosin qilgan yuzsizlar. Zor bo'lsang qo'shiqni zo'rini aytgin. So'zni chertib jonli ijroda aytgin. Zor bo'lsang qo'shiqni zo'rini aytgin. So'zni chertib jonli ijroda aytgin. San'atda, hayotda o'rningni topgin. Nima qilishini bilmay yurganlar. Dong qotib, dovdirab yurganlar. Mani qora qilib, o'zing qilma oq. Hasad qilma qo'y, havas bilan boq. Tug'ilishing asli katta bir jumboq. Shu jumboq javobin bilmay yurganlar. Shu jumboq javobin bilmay yurganlar.